Menga qo'shiq aytib bering derding. Men esa yo'q derdim. Bugun biz er-xotin bo'ldik, a, Samo. Kel, men senga qo'shiq aytib beraman. Agar menga bo'lgan sevging chin bo'lsa, agar tanlaganing jonim men bo'lsam, uzat o'ng qo'ling menga, sevgim timsoli uzuk taqay unga. Kel, yashaylik biz birga, bizning ertagimizda do'stu dushman ichida ikimiz oxirgacha, eng so'nggi nafasgacha, to o'lim ajratguncha, yaxshi yomon kun.